Lekin sizlar bermayapsizlar, to'g'rimi kreditni? Maqsadlaring shunday bo'lyapti hozir. Mana 4 oylik ish haqi bo'lyapti. 10 million oyligi bor-da. Sizlar belgilaring kelmayapti hozir. Biz kelyapmiz, yuguryapmiz, u yoqqa chopyapmiz, bu yoqqa chopyapmiz. Lekin prezidentning qaroriga qarshi chiqib 60-qaroriga kafil olib kel, uni olib kel, buni olib kel deyapsiz, lekin belgilaring kelmayapti kredit, to'g'rimi? PK 60 bo'yicha olmoqchimisiz? PK 60 bo'yichami? Ichki tartiblarni boshqa egansizlardi. O'zbekiston Respublikasining prezidentining qarori bor, kecha chiqargan qaror, to'g'rimi? Bankning ichki tizimining qarori boshqa, to'g'rimi? Bu yoqda jiyaningizmi kim? Sherobodda. Bu yoqda qanday? Masala shunday bo'lyapti, to'g'rimi hozir? Sherzod akami jiyaningiz nima edi? Jamshid. Jamshid aka. Skoring ta'mindan yaxshi xulosa bilan o'tmadi aka. Biz patentni tekshirib ko'rdik. Xulosasi qanday ekan uni? Qayerda qarzi bor ekan? Biron joyda qarzi bor ekanmi bolam?